Eng zo'r sovg'a bu, agar undan foydalansa. Man hozirgi top 10 ta shunaqa texnikani ko'rsataman. Ketdik. Sovg'a nafaqat yoqimli, balki foydali bo'lishi uchun kofe mashina. Tabiiy зерновой kofega nima yetsin, Media Parkdan siz kofe mashinalarini 100 dan ortiq xilini topa olasiz. Yana biri, bu o'z ehtiyojingizga qarab to'g'ri tanlangan smartfon, chunki bu zamon talabi. Bizga eng kerakli bo'lgan narsani, ya'ni toza havoni ta'minlab beruvchi очиститель va увлажнитель воздуха. Sog'lom turmush tarzini kechirishimiz uchun соковыжималка hamda blenderlar. Mahsulotingizni to'g'ri saqlash uchun, albatta, холодильник lar. Uyingizda doim tozalikni saqlash uchun changyutgichlar. To'g'ri ovqatlanishni tanlovchi barcha uchun aerogrill. Ish va hordiq uchun noutbuklar. Internetda ishlovchi barcha texnikalarni boshqarish, hech bo'lmaganda musiqa eshitish uchun aqlli kolonka. Va albatta, barchaga birdek yoquvchi, ayniqsa erkaklarning orzusi bo'lgan va eng yaxshi ko'rgan sovg'asi, bu o'sha termos va bularni ham barchasini siz Media Parkning istalgan do'konidan xarid qilishingiz mumkin. Barchangizni Media Parkda kutamiz.